assalomu alaykum qadrli vatandoshlar vatandoshlar jamoat fondi tomonidan sentyabr oyi davomida amalga oshirilgan ishlar yangiliklarning asosiylari bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz birinchi sentyabr o'zbekiston respublikasi davlat mustaqilligining o'ttiz ikki yillik bayrami munosabati bilan xorijdagi vatandoshlarimizning tabrik videolari fondning ijtimoiy tarmoqlarida taqdim etildi to'rtinchi sentyabr kuni portugaliyadagi vatandoshimiz jamil jumanov haqidagi video lavha mening yurtim telekanalida taqdim etildi vatandoshlar jamoat fondiga man o'z rejamni loyihamni aytib o'tganman loyiham shundan iboratki bu yer agar manga yordam berishsa u yerga kichkina bir maktab qurib o'zbekiston tarixi va madaniyati haqida dars o'tsakda ularga o'rgatsak hech bo'lmasa o'zbek tilida gaplasha olsalar avval xabar berganimizdek yigirma oltinchi avgustdan vatandoshlar ishtirokida aqshda boshlangan mustaqillik shodiyonalari to'qqizinchi sentyabrga qadar mamlakatning boshqa shtatlarida ko'tarinkilikda o'tkazildi always tell people make sure you don't take juda ham go'zal kun biz uzoq yo'ldan keldik bu yerga men bugun o'zbekistonlik yoshlarga aytmoqchimanki sizning mustaqilligingiz o'z o'zidan kelmadi Ming ortida ko'plab insonlarning fidokorligi bor shuning uchun uni qadrlang bugun esa bu yerdagi odamlarni ko'rib quvondim hamma birgalikda birdamlikda bayramni nishonlayapti men o'zbekistonda bo'lmaganman lekin bugun bayramda vataningiz haqida qisqacha bo'lsa-da ma'lumot oldim yurtingiz menda katta qiziqish uyg'otdi demak sayohatlar ro'yxatimizdan endi o'zbekiston ham joy oldi tarixingdir ming asrlar ichrapinxon o'zbegim senga tengdosh pomiru oqsoch diyon shon o'zbegim so'ylasin afrosiyo bu so'ylasin urxun xatin ko'hna tarix shodasida bitta marjon o'zbegim o'tgan oyda xorijdagi vatandoshlar tomonidan joylarda turli madaniy ma'rifiy tadbirlar adabiyot kechalari o'tkazildi xususan rossiya federatsiyasining yekaterinburg shahrida abu rayhon beruniyning bir ming ellik yilligi nishonlandi tadbir hududdagi vatandoshlarning ural o'zbekiston do'stlik jamoat birlashmasi faollari tomonidan tashkil etildi unda buyuk mutafakkir hayot yo'liga bag'ishlangan ko'rgazmalar o'tkazilib ajdodimizning ibratli hayot yo'li ilmiy ishlari haqida mahalliy aholi va xorijliklarga ma'lumotlar berildi daniya qirolligining arxus shahrida arxus madaniyat haftaligi bo'lib o'tdi haftalikda daniyadagi vatandoshlarning o'zbek tashabbuslari uyushmasi faollari ham ishtirok etishdi tadbir doirasida vatandoshlar jamoat fondi ko'magida vatandoshlarimiz tomonidan xorijliklar uchun milliy matolardan foydalanish va go'zalliklar yaratish bo'yicha master klasslar o'tkazildi hamda yurtimizning boy tarixi va qadriyatlarimizni o'zida mujassam etgan ko'rgazmalar tashkil etildi o'ninchi sentyabrda vatandoshlar jamoat fondi ko'magida italiyada mirzo ulug'bek nomidagi birinchi o'zbek milliy madaniy markazi ochildi tadbir davomida o'zbekiston respublikasi mustaqilligining o'ttiz ikki yilligiga bag'ishlangan badiiy chiqishlar namoyish etilib yig'ilganlarga milliy taom palov ulashildi marosim yakunida fond hamda mirzo ulug'bek nomidagi o'zbek milliy madaniy markazi bilan anglashuv memorandumi imzolandi bugun italiyada birinchi o'zbek milliy madaniy markazimizni ochdik vatandoshlarmnat yordami va shunchalik binomizni bezab berish uchun tadbirni uyushtirishda yordam berganlari uchun chin dildan rahmat o'n beshinchi yigirma sentyabr kunlari yaponiyaning tokio va nagoya shaharlarida fond tomonidan o'zbekiston respublikasi davlat mustaqilligining 32 yilligiga bag'ishlangan madaniy ma'rifiy tadbirlar bo'lib o'tdi vatandoshlar jamoat fondining bu yerda tashkil etilgan tadbirlar rejasi bir haftaga mo'ljallangan aytib o'tish joiz bunday keng qamrovli tadbirlar ilki o'tkazilmoqda tadbirlarda konsert dasturlari turli uchrashuvlar o'tkazilib vatandoshlar uchun manfaatli kelishuvlarga erishildi はい、あの島前会長の後を継いで。 yaponiya o'zbekiston assotsiatsiyasi 25 yillik faoliyati davomida xalqlarimiz o'rtasidagi madaniy aloqalarni rivojlantirishga xizmat qilmoqda yaponiyadan o'zbekistonga boradiganlar uchun mamlakatingiz haqida ma'lumotlar beramiz o'zbekistonning go'zal diqqatga sazovor joylarini tanishtiramiz shu bilan birga yurtingizdan keladigan sayyohlar uchun qulaylik yaratish bo'yicha tadbirlar olib boramiz assotsiatsiya va vatandoshlar jamoat fondi o'rtasida imzolangan memorandum hamkorlikdagi ishlarimizni yanada rivojlantirishga xizmat qiladi yigirma sakkizinchi sentyabrda yurtimizning barcha hududlarida xalqimizning ming asrlik o'tmishi milliy qadriyatlarni mazmunan boyitishga qaratilgan xon atlas festivali o'tkazildi mazkur an'anaviy festivalda vatandoshlar ham xorijda turib ishtirok etishdi kun oilasi loyihasi orqali qozog'iston respublikasida istiqomat qilayotgan sayfullayevlar oilasi haqida ma'lumotlar berildi qadrli vatandoshlar vatandoshlar jamoat fondi tomonidan sentyabr oyida amalga oshirilgan ishlarning eng asosiylari mana shulardan iborat edi bizni ommaviy axborot vositalari hamda rasmiy kanallarda kuzatishda davom eting